yurtimizni kam talofat bilan olib chiqish bo'yicha muhtaram prezidentimiz tomonidan salmoqli ishlar amalga oshirilyapti bu xalqimizni qo'llab quvvatlash uchun davlat tomonidan qo'ldan kelgan yordam qilinyapti shu bilan bir qatorda kecha yigirmanchi -20, aprel holatda bo'lib o'tgan selektor yig'ilishda prezidentimiz yangi tashabbus bilan chiqdilar bu biz tadbirkorlarga shu hozirgi xalqimiz uchun og'ir davrda xalqimizni qo'llab quvvatlash bo'yicha mehr saxovatli bo'lish böyü, bo'yicha shu xalqimizni imkon qadar kamroq talofat bilan shu pandemiyadan olib chiqish bo'yicha yangi bir tashabbus bilan chiqdilar ana yani shu tashabbusni qo'llab quvvatlagan holda bizlar ham olot tumani bo'yicha tahlil qilib chiqdik shu tahlil davomida 1849 da sakkiz yuz qirq to'qqizta oila hozir ish o'rnini yo'qotgan ijtimoiy muhofazaga muhtoj shu oilalar bor ekan shu oilalarni bizlar hozir tahlil qilyapmiz haqiqatdan jismoniy mehnatga yaroqsiz nimalarni shundoq ta'minlaymiz uch to'rt oy davomida talofatsiz chiqish uchun agar jismoniy mehnatga imkoniyati bo'lib ish o'rnini yo'qotganlar bo'lsa o'shalarni ish bilan ta'minlash tashabbusi bilan chiqdik xalqimizni shu og'ir davrda tashlab qo'ymaslik uchun hozirgi kunda bu bo'yicha bizlar tahlidlarimizni olib chiqdik shunga xalqimizga ish bilan ta'minlash bo'yicha muayyan ishlarni amalga oshiryapmiz masalan hozir bularni yangi yangi, yangi loyihalar tashkil qilib shularda ishlatish bo'yicha ishlarni amalga oshiryapmiz masalan hozir tovuqxona molxona quruq yerlarni o'zlashtirib oborotdan chiqqan yerlarni o'zlashtirib xalqimizga shularni bermoqchimiz hozir shu qurilish ishlariga xalqimiz tashkil qilamiz bu pandemiya davomida ulgursak mol mol tovuq olib kelib doimiy ish bilan ta'minlashga ham harakat qilamiz undan tashqari mana hozir aytganimdek qo'riq yerlarni o'zlashtirish natijasida sakkiz yuz ming gektar qo'shimcha yer kiri yer qo'shiladi olot tumaniga qo'shimcha zaxira maydonlardan shu yerda ham ishchilarimizni ish bilan ta'minlab masalan hozirgi qiyin davrda oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash uchun muayyan ishlarni amalga oshiramiz bu bilan bizlar birinchi navbatda xalqimizni ish bilan ta'minlaymiz ikkinchi navbatda bozorlarimizni oziq ovqat arzon oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlaymiz uchinchi navbatda eksport potensialini ko'taramiz to'rtinchi navbatda oborotdan chiqqan yerlarni yana qaytib oborotga qo'shamiz shu bilan shu muhtaram prezident boshlagan jarayonlarda ishtirokchi bo'lamiz shu shu bilan xalqimizga qandaydir bir yordamimiz tegadi hurmatli tadbirkorlar hurmatli ishbilarmonlar shu tashabbusni sizlar tomonlaringizdan ham qo'llab quvvatlanishini taklif qilib qolaman va sizlarni ham shu tashabbusni davom ettirishga chaqiraman